bir odamni bilmoqchi bo'lsang u luqmon hakim deganbilan do'stlariga qara degan do'stlari narkosh alkash dorni tagidan qochgan qumorvoz fohishaga boradigan bolalarni u bola bilan oshna bo'lmang kuyov qilmang u bolani quda bo'lmang u bilan nimaga agar haqiqatdan ham yo'q u yaxshi bolaku desak yaxshi bolachi unaqa bolalar bilan oshna bo'lmaydi yaxshi odam yomonlar bilan oshna bo'lmaydi yomon odam yaxshilar bilan oshna bo'lmaydi o'tirolmayi ko'rishishi mumkin to'yga birga borishi mumkin lekin osh qatiq bo'lib doimiy birga osh yeb yurolmaydi do'st bo'lolmaydi doimiy to'g'ri tanishlar bor hammada yomonlarni yaxshi tanishi bor yaxshilarni yomon tanishi bor tanish boshqa narsa do'st boshqa narsa shuning uchun rasululloh aytdilarki shu o'rtoqlaringni dinida yo'lida bo'lib qolasan shuning uchun kimni o'rtoq qilayotganingni bir qarab qo'y dedilar yana bir hadislarda aytdilarki odamlarni yaxshisi yaxshi odamlar bilan yurganlar dedilar mana bizga tayyor maslahatni berib qo'yyaptilar ya'ni bir shaxsni kim ekanligi haqida bizga gohida ma'lumotlar kerak bo'ladi qaysi ma'noda birga biznes qilmoqchi bo'lamiz yo kuyov qilmoqchi bo'lamiz yo qo'shni bo'lmoqchi bo'lamiz yo birga nimadir ish qilmoqchi bo'lamiza endi a safarga chiqmoqchi bo'lamiz shu odamni kimligini bilmoqchi bo'lsak uni o'rtoqlariga qarashimiz kerak yaxshi odamlar bilan yuribdi bu joyda rasululloh alayhisalom aytyaptilar odamlarni yaxshisi yaxshilar bilan yurganlar deyaptilar va yana payg'ambarimiz alayhissalom aytyaptilarki do'sti yaxshisi yaxshiligi ko'p bo'lib yomonligi kam bo'lgan odam deyaptilar mana bizga do'st tanlashdagi andozalarda aytib qo'yyaptilar bir odam ko'ring uni yaxshiligi ko'pmi yomonligi ko'pmi yomonligi ko'p bo'lsa undan uzoqroq yurish kerak sabab qozonga yaqin yursang uni qorasi yoqladi